Mümkün emas bu, bidat narsa. Bu latta baylaş bu eskidan bidat u. Ziyoratgohlarga borib latta baylaş, toqqa chiqsiz, bir daraxtni ko'rsangiz, hamma yo'q latta bo'lib ketgan bo'ladi. Nima bu? Latta bo'lib ketibdi. Siz odamlar shekka kelib, ayniqsa ayollar qilayotgan bu ishni, o'sha yerga borib, niyat qilib latta baylab bir bolanimi, nimanidir niyat qilsa, o'sha niyatiga yetadigan. Xudodan so'rang. Shunday karamli, shunday saxiy parvardigoringiz bor. Nima qilasiz u latta bay? Buxoroda bir bitta tut chiqdi, atrofini aylanishayotgan odamlar. Kesib yoqib qutuldi oxiri. Shu ulamolar, Buxoroning ulamolari kesib yoqib yuborishdi. O'sha tutni aylanib, shu Naqshbandiy ziyoratgohida shekilli. Shu tutni aylanib bola so'rayotgan. Ha, chiringan tut, uni kesib yoqib yuborildi. Nima eshitib bo'lmadi-yu. Ayollar o'sha tutdan keyin ham tug'yapti. Latta baylamayotgan ayollar ham bola ko'ryapti. U latta baylashga unga taalluqli bu bidat bo'lmas.